Sözün başı bismillah, halis niyetim hamrah. Nasib eylese Allah, onam hacı kılamam, otam hacı kılamam. Borligimga sababim, mehri ko'nglim tarafim, farzim qarzim sharafim. Assalomu alaykum, hurmatli azizlar, biz Zahlik mahallasiga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Husniya opamni 61 yoshlari tavallud ayyomlar bilan tabriklaymiz. Qolaversa turmush o'rtoqlari Fazliddin akamga ham ajoyib sovg'alar bor. Fazliddin akamga mehribon qizlari Rossiyadan Gulnoza opamdan, shu yerdan o'g'illari Kamoliddin akam bilan nomlardan birgalikda sovg'alarni topshirib, Husniya opamni tavallud ayyomlar bilan tabriklab qo'yamiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar, hurmatli qadrbaland qadrdonlar, barchangizga xayrli kech. Barchangiz mana shunday fayzli xonadonda ko'rib turganimizdan, diydor ko'rishganimizdan bag'oyat va xursandmiz. Albatta va hurmat va ehtiromlar, bugungi kechamizning haqiqiy sababchisi bo'lgan Husniya opamni davraga taklif qiladim. Shu yerda bo'lsalar, bitta guldurlarni sizlarga sadoqat asosida marhamat Husniya opam. Albatta Fazliddin aka bilan birgalikda marhamat. Husniya opa tavallud ayyomlar muborak bo'lsin. Tug'ilgan kunlar 61 yoshdan sizga muborak bo'lsin. Bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugun sizga bir biridan mehribon farzandlaringiz bir biridan ajoyib sovg'a salomlar tayyorlab qo'ydilarki, xonadonimizga tashrif buyursangiz, bizni oilamizning farishtasi, sarishtasi, bizni mehribonimiz, jannat makonimiz, onajonimiz tavallud ayyomlari tug'ilgan kunlari. Albatta onajonimizga eng chiroyli guldastalar bilan tashrif buyuring deganda, siz uchun ajoyib bo'lgan guldastalar, albatta guldurlar qarsaklar sadosidir. Bo'lmasa har doim siz ham gullar kabi chiroyli bo'lib yuring. Albatta, birinchi galda aytmoqchi edimki, qizingiz Gulnoz opamlar Rossiya devlaridan sizga aylangalik salomlar, sog'inchli salomlar aytib yubordi. Qolaversa shu yerdan o'g'lingiz Kamoliddin aka nomidan tabriklayman. Albatta, ancha bo'ldiki Gulnoz opamlar rosa tayyorlanib keldilarki, onajonimizni tavallud ayyomlari tug'ilgan kunlari. Onajonimizni xursand qilmoqchi edim, onajonimizni kayfiyatlarini ko'tarmoqchi edim deb aynan siz uchun bir biridan ajoyib sovg'a salomlar tayyorlab qo'ydilarki, qolaversa onajonimizni davraga taklif etsangiz, bizlarning oilamizning farishtasi, sarishtasi, bizlarni mehribonimiz, bizlarni jannat makonimiz, onajonimiz yonlarida dadajonimiz ham shu yerda bo'ladilar. Ota-onamizga bir xil eng chiroyli sovg'alaringiz bilan tashrif buyuring deganlar, sizlar uchun dunyodagi eng aziz kitoblarimizdan biri bo'lgan Qur'oni Karim, joynamoz, tasbihlar albatta aynan sizlar uchun fazlidan bo'ladi. Borligimga sababim, mehri ko'nglim tarafim, farzim qarzim sharafim, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman, jannat onam foyda. Barcha sovg'alar aynan siz uchun. Men Gulnoz opam bilan kecha gaplashdim. Aytiladiki, onajonimlar yo'qlarga tashrif buyursangiz, birinchi galda jonimdan ortiq yaxshi ko'rishim albatta yetkazib qo'ysangiz, shu bilan bir qatorda juda sog'inganimni albatta onajonimga aytib qo'ysangiz. Ota-onamiz bizlarni boshimizdagi tojimiz, bizlarni duol bo'ylarimiz har doim sog'u salomat bo'lsalar, hayotda hech qachon dard ko'rishlarini xohlamayman. Onajonim biz uchun tunlarni bedor o'tkazdilar. Xohladimki, onajonimga qalbimdagi, yuragimdagi gaplarimizni yetkazib qo'ysangiz deb aynan siz uchun ikki qator tilsizlar yozib yubordilarki, albatta shuni onajonimga o'qib bersangiz deb. Agar mayli desangiz, maska shuni o'qib beradi. Husniya opa albatta olisdagi mehribon qizingiz nomlaridan qabul qilib olasiz. Siz tufayli
dünya kezip kurdum cahonum. Qay maskanlar kezip unda buldum mehmon. Parvardigor joningizni qilsin omon. Ona bugun yuzingizni sog'indim. Otajonim so'zingizni sog'indim. Mehr nuri nur sochadi qalbingizda. Musofir bo'lib yetdim juda qadringizga. Ming dunyoni alishmasman o'rningizga. Ona bugun yuzingizni sog'indim. Otajonim so'zingizni sog'indim. Musofirlik nonin yeyish og'ir ekan. Do'st bilganim do'stim emas baxil ekan. Netay ona, netay ota bu shundayin taqdir ekan. Onajonim, mehribonim yuzingizni sog'indim. Otajonim, qiblagohim so'zingizni sog'indim deb mana shunday joyga bo'lgan satrlarni oilasidagi mehribon qizingiz nomlaridan qabul qilib olasiz. Qo'llar bo'sh bo'lsa, kuzdiroq sifatsizlar bilan birgalikda albatta yana bir ajoyib bo'lgan bayramda ajoyib shodiyonalar muborak bo'lsa, albatta hisobat tug'ilgan kunda ajoyib bo'lgan tortlar ustidagi shamlarni o'chirmasak, yaxshi tilaklar ezgu niyatdan qilmasak nimadir kamday bo'lib qoladi. Sababi sizlar uchun ajoyib bo'lgan tortlarimiz ham bor. Albatta mana shu turgan shamlarni yoqib beraman. Endi yaxshi tilaklar ezgu niyatdan qilasiz. Xudo xohlasa kelgusi yil tug'ilgan kunlaringizgacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringizga yetishib berasizga umiddaman. Marhamat, qolgan mehmonlar, mezbonlar bilan birgalikda qo'llab-quvvatlab qarashtiramiz. Marhamat. Bugun bayramlar, ajoyib shodiyonalar, xursandchiliklar bo'lib bo'lsa, albatta keling Husni opa va hurmat va ehtirom bilan mikrofonni sizga beraman. O'zlari olislarda bo'lishlariga qaramasdan, o'rtadan kattadan katta yo'llar, masofalar bo'lishiga qaramasdan, onajonimizni xursand qilaylik, onamizni kayfiyatlarini ko'taraylik. Biz uchun yelib yugurib xizmat qilgan mehribonimizga sovg'alar topshiraylik deb bo'lingan olisdagi mehribon qizingizga, shu yerdagi o'g'lingizga mo'min ekanlarga, sizga ham ikki og'iz yaxshi tilaklar bo'lsa, bajonidir sizdan eshitardik. Marhamat. Yaqin boshlab oling. Pochalari bor shu yerda, o'shalarga ham, o'g'limlarimga ham, qizlarimga, Amirga ham, Kamolga ham, hammasiga, kelinlarga ham, hammasiga. Ikkita kelinim, ikkovi ham bir-biridan bacalarım ondan yaxshi. Nevaralarim hammasiga sog'lik, salomatlik, uzoq umr, sihat salomatlik. Avvalan bor bo'lishimizga ota-onam hamisha sog' salomat bo'lsinlar. Tilaklarim hamma yaxshi kunlar bo'lsin. Shunday. Rahmat. Rahmat bitta guldiroz qatsanglar bo'lsalar, rahmat, rahmat. Marhamat Fazliddin aka sizga mikrofonni beramiz. Birinchi galda bitta Husni opani tabriklab qo'yasiz, undan keyin farzandlarga ikki og'iz yaxshi tilaklar sizdan. Ya katta katta rahmat, nevaralarim, qizlarim, bolalarim, o'g'illarim. Uzoqqa yaqin yurgan bola chaqam ham sog' salomat bo'lsin. O'qishlarni qo'shib qarasin, baxtli, saodatli bo'lsin. Nima niyatda ekan, dunyoga yetsin. O'qiyman degan o'qisin, olim bo'laman degan olim bo'lsin. Xalqqa xizmatini qilib, obro' olsin, baxt topsin, o'zini tengini topib, o'zi bilan o'zi bilan qarib bizlar boshqa nevaralar chevaralik bo'lgursin. Sizlarga ham rahmat. Salomat bo'lingizlar. Rahmat. Rahmat yaxshi tilaklaringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'ling. Albatta endi shunday chiroyli bayramona davrlarni davom ettiraylik. Marhamat, hammamiz bitta yaqinroq turib olamiz. Esdalik uchun rasmlarga tushib olamiz. Ham esdalikka qoladi. Qolaversa tarixlar va rahbarlarga muhrlab qo'yamiz. Undan keyin albatta yaxshi qo'shiq qo'yamiz. O'yin kulgi bilan davom ettiramiz. Marhamat, hozircha galdagi navbat fotosessiya. Yaman boyu bir kere.
sizi gelin, ya ben varim, ya sizi gelin, ya ben varim.